Akalar, xudo xolasa, katta skuter bazamizga keldi. Ishlab chiqarish to'g'ridan-to'g'ri zavod, Largo zavodga keldi. Yangi skuterimiz keldi. Mashinani labo, mini laboyimiz keldi. Yig'ish jarayonidamiz. O'shanda hozir olyapti. To'liq videosi chiqadi berilgandan keyin. Sala holatda bo'lsa ham olyapti. Zavoddan tramvay, yangi rollari, tormozlari, gazlari, panijniy повышенныйлari, kobalt pullari, tablo, zadniy kamera, hamma yo'qlari bor. Nimalar mesarovka bo'ladi, aynaklar tushishlari. Keyin bo'ladi, ichlari o'tirganingizda kengina bo'ladi. Bemalol sizlar ham yetmaydi. 1.70 bo'yi mana bemalol. Bu yerda yana bir kishi o'tirsa bo'laveradi. Svetlari ham ajoyib. Kim xohlasa, xohlagan svetda promotsiya beraveramiz. Bu yerda projektorlar bor, bachoylari bor bemalol. Balonlari 512, oldilari 412 bo'ladi. Akkumulyatorlari 76 dan 6 joylashgan bo'ladi. Motor migalari kattasidan qo'yilgan bo'ladi. Amortizator prujinalari eng zo'r so'nggisidan qilingan bo'ladi. Bemalol zaril bo'lsa, bemalol skuter o'zingizga murojaat qilaverasizlar.